Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu kunlarda Toshkent shahrida o'tayotgan Innoprom Markaziy Osiyo xalqaro sanoat ko'rgazmasida Rossiya delegatsiyasiga boshchilik qilayotgan Rossiya Federatsiyasi hukumat raisining o'rinbosari, sanoat va savdo vaziri Denis Manturovni qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama iqtisodiy hamkorlik kun tartibidagi dolzarb masalalar muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari 35 mamlakat biznesining 5000 nafardan ziyod vakillari ishtirokidagi Innoprom forumi muvaffaqiyatli tashkil etilgani va o'tkazilayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Tovar ayirboshlash sur'atini saqlash va iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlarida sanoat kooperatsiyasini chuqurlashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Ikki mamlakat hududlarining amaliy sherikligini yanada rivojlantirish va hamkorlikni aniq loyihalar bilan boyitish uchun keng imkoniyatlar mavjudligi ta'kidlandi. Misol tariqasida joriy haftada Jizzax viloyatida texnologik park ishga tushirilgani qayd etildi. Loyiha ofisi faoliyati doirasida shu jumladan energetika, mashinasozlik, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik, farmatsevtika kabi yo'nalishlarda va boshqa tarmoqlarda investitsiya loyihalarini tayyorlash va amalga oshirishni jadallashtirish muhim ekani ko'rsatib o'tildi. Sanoat ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashda Rossiya tajribasini joriy etishga qiziqish bildirildi hamda qo'shma loyihalarni ilgari surishning institutsional mexanizmlarini kuchaytirish zarurligi qayd etildi. 2021 году стартовала выездной Innoprom в Ташкенте. 2021 yili Toshkentda ilk bor Innoprom start olgandi. Bugun ko'rib turibmizki, ko'rgazma maydonlari avvalgidan yanada to'ldirilgan. O'zbekistonlik hamkasblarimiz kelgusida bu kabi tadbirlar maydonini kengaytirishni rejalashtirmoqda. Chunki ishtirok etuvchi talabgorlar ko'p. Sanoat kooperatsiyasi ham ko'rgazmadan keyingi ko'rgazmagacha shakllanib bormoqda. Bu esa ishlab chiqarishni kengaytirish, savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirishga imkoniyat beradi. Va bularning barchasi albatta ikki davlat prezidentlarining sa'y-harakatlari qo'llab-quvvatlashining natijasi. Shu o'rinda Shavkat Miromonovichga biznesdagi tashabbuslar hamda bu yo'ldagi loyihalarimizning amalga oshishida qulayliklar yaratib berilayotgani uchun alohida minnatdorlik bildiraman. Shavkat Miromonovich bilan bugungi muzokaralarga to'xtaladigan bo'lsam, bizni yana bir bor istiqbolli yo'nalishlarda qo'llab-quvvatlaganini aytishim mumkin. Bu farmatsevtika, avtosanoat, temir yo'llar va yana boshqa yo'nalishlar rivoji yo'lidagi kelishuvlardir. Birinchi navbatda sanoat kooperatsiyasi, savdo-iqtisodiy hamkorlik va albatta madaniy-gumanitar sohalar rivojiga ham hissa qo'shish chetda qolmadi. Экономических отношений, не забывая при этом гуманитарные начала и культурные проекты.